Lohan kışlarlar, kani gittik. Kani gittik reis, buvamın kışlalar gibi varın, bir kışlalarda kurup gelemezsin. Doğru. Kesek taktı gibi varın. Kesek taktı gibi varamız. Gittik. Gittik. Yok he, kani gittik. Kani gittik. То, что на ее имя, да, было? Да, вот другие. А я не знаю. Ассаламу алейкум, азларым ва якыларым. Мана біз бүгін keçke tamam. Bana şu hazır Millennium degan katta konser zaliga keldik va bu yerda shu bugungi kunda kuz navolari degan konsert dasturi taqdim etilyapti o'zimizni yulduzlarimiz tarafidan. Va biz mana shu yerda hozir keldik. Mana hozir shu yerda o'zimizni dugonalarimiz, opalarimiz, aka-ukalarimiz yig'ilishgan. Hozir birgalikda mana shu konsert dasturini tomosha qilamiz. Lekin bu konsertga kirishdan oldin mana shu yerda yig'ilgan juda ham bir go'zal ayollar shunaqa ko'p ekan, shunaqa ayollar bilan hozir bir og'iz gaplashamiz va ularning suhbatini qilamiz. Qani ketdik birgalikda ular bilan suhbatlashishga. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Savollaringiz yaxshimi? Yaxshi. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Mana shu bugun siz qayerdan keldingiz? Pensilvaniya shtatidan. Pensilvaniya shtatidan. Dunyo takamni ko'rishga keldik. Katta muxlisimiz. Qanday yaxshi. Ya'ni Brooklynga yetib kelish uchun Pensilvaniyadan 2,5 soat yo'l yurish kerak. Shunchalik shu muzikani yaxshi ko'rasizmi, musiqani? Da, zo'r, zo'r qo'shiq aytishadi. Juda yaxshi ko'ramiz uni. Xorazmlik oyimlar. Shuning uchun sizlar Xorazmdansizlar. Da, shuncha katta muxlislarimiz. Demak, biz bugun birgalikda lup-lup musiqasini eshitamiz, balki birgalikda raqs ham qilamiz. Va bugungi mana shu bayram deb aytsak bo'ladi. Mana shu bayramdagi biletlar sizlarga sovg'a tariqasida beriladi. Chunki juda ham uzoq shtatlardan kelibsizlar. Shuncha sizlarga sovg'a bo'ladi. Rahmat. Azizlarim, mana bugungi kunda bu yerda shunaqa ko'p o'zimizga taniqli insonlar yig'ilgan va xalqimiz tomonidan sevib, mana ko'p seriallarda ko'rganmiz. 200 dan ortiq bolajonlarimiz uchun multfilmlarda dovush bergan eng sevimli aktrisamiz Gulrano Hakimova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Sizni ko'rib turganimdan juda xursandman. Va hammaga bergan savolim, siz kimni muxlisingiz bu ülkeye keldingiz bu yerga? Bunyodbek. Ya'ni siz ham lop-lopni eshitish xohlaysiz? Albatta. Albatta raqs eshitishni xohlaysiz. Va mana shu yerda menimcha sizni dugonalaringiz bor. Assalomu alaykum. Hammangizga salom beramiz. Oilaviy. Xush kelibsizlar deb qolamiz. Va bugungi mana shu konsertda bizni homiylarimiz tomonidan shu mana shu konsert dasturiga biletlar sovg'a qilinyapti. Ya'ni lotereya sifatida va men sizlarni tabriklayman. Rahmat. Mana shu bugungi konsertga sizlar bilet yutib oldinglar va kirib tomosha qilishingiz mumkin. Rahmat, rahmat. Salomat bo'linglar. Kuningiz yaxshi o'tsin. Albatta chiroyli hordiq chiqaringlar. Rahmat, rahmat. Salomat yashilar. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalom. Mana shu bu yerda hozir sizni uzoqdan ko'rdik. Mana shu bugungi konsertga kelgan ekansiz. Agar sir bo'lmasa, qayerdansiz? Brooklyndan, Manyokdan. Bu konsertni mana hozir kuz navolari deb aytdik. Ya'ni kuz o'zi juda ham chiroyli. Tabiatidan, o'zi hamma narsasidan. Lekin mana shu bugungi konsert dasturi menimcha juda chiroyli deb o'tadi, o'ylayman. Siz kimga muxlissiz? Ziyodani. Ziyodaxonni. Ya'ni voy voy yuragim. Voy voy yuragim eshitamiz bo'lmasa, yoki tor ko'chalar birgalikda eshitamiz va bugun sizga ham mana shu konsertdagi shu homiylarimiz tomonidan sovg'alar berilyapti va siz bugungi konsertga mana shu biletni sovg'a tarzida yutib oldingiz deb aytamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Vatandoshlarimiz, men hozir aytdim-ku, bu yerda juda ham ko'p insonlar kelgan va mana shu bugungi konsertni tashkillashtirayotgan Asiya Burgus bo'ladilar va ularni juda ham ko'pining yordamchilari bor, lekin bulardan eng asosiy yordamchi mana shu yerdagi juda ham bir chiroyli restoranimiz bor. Shuhratjon boshqarib boradilar va ular bu yerda hozir juda ko'p yordam beryaptilar. Mana Shuhratjon tomonidan hozir mana bugungi konsertda bu yerda biletlar sovg'a qilinyapti. To'g'rimi? Mana shu yerda hozir kelgan qizimiz bor. Ismlari? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismim Odina. Odina. Siz kimga muxlisi bo'lib keldingiz? Ziyodani muxlisiman. Mana Ziyodani muxlisi ekanlar, ya'ni bular ham yuragim, tor ko'chalar ashulasini eshitish xohlaydi. Shuhratjon, sizga mana taqdim qilish nasib qilgan ekan bugungi yutuq biletini, bularga taqdim qilamiz. Rahmat. Xo'p, bo'linglar, yaxshi dam olinglar, yaxshi
o'ynab kulib maza qilinglar. Va Shukrjon, sizning ishingizga albatta omad tilaymiz. Mana shu yerdagi Brooklyndagilarga aytib o'tamiz. Kimda tug'ilgan kun bo'lsa yoki bir katta yig'ilishlar bo'lsa, albatta mana shu restoranga murojaat qilinglar. Juda ham chiroyli o'tkazib beradilar. Salomat bo'ling. Sog' rahmat. Assalomu alaykum. Uzoqdan sizni ko'rib juda ham xavos qildim, chunki bu liboslar, bu boshingizdagi ro'mol hamma insonni jalb qiladi. Chunki juda ham go'zal ayolsiz. Rahmat. Va men bilasizmi nima deb o'yladim? Bugungi kunimizga Gulchehra Jamilova keldi deb o'yladim. Sizga kech aytishganmi shuni? Nechi marta shunaqa gap bo'ldi. Kulib qo'yaman. Voy, koshki men ularni bir marta ko'rib gaplashgan bo'lsam. Lekin men uzoqdan turib hozir o'yladim, nahotki Gulchehra Jamilova keldi o'yladim. Lekin siz menimcha hech ham qolishmaysiz. Va assalomu alaykum yana bir bor. Assalom aytdingiz. Yaxshimisizlar? Rahmat. Siz qayerdansiz? Shu yerdanmi? Yo'q, men ataylab sizlarni ko'rgani Washingtondan keluvdim. DC Washingtondan, poytaxtdan. Ammo lekin bugungi konsert yana shunaqa e'lon bo'lib qoldi. Konsert borligiga xursand bo'lib ketdim. Hammalarni ko'raman deb. Xudo xolasiga mana shunaqa o'zbek jamiyati bilan artistlar, O'zbekistonning artistlari yaqinda ham bitta yaxshi taniqli artist kelib ketdilar. Alisher Fayz. Fayz, ya, u bilan ham uchrashib qoldim. Men sizni ko'rdim o'shanda, siz chopon kiyindirdingiz. To'g'ri aytasiz. Ozgina tabrikladik. Eng uzoqdan beri yashaydigan nima deydi, shaxslardan ekanman. Qolaversa 30 yil Amerikani nima qilibman. Qarang, mana hurmatli vatandoshlarimiz shunaqa bir uzoq joydan, ya'ni Washington DC'dan mana shu bugungi konsertga kelibdilar va siz kimni muxlisisiz? Artistlardanmi? Ha. Bugungi konsertdan. Voy, men hammani yaxshi ko'raman. O'zbek bo'lsa bo'ldi. Ya'ni o'zimiz qayerda bo'lsak qat'iy nazar, o'zimizni musiqa yangrasa bo'ldi. Juda ham maza qilaman. Bu nostalgiya degan so'z bor. Ham rus tilida, ingliz tilida, fransuz tilida bu qumsash degan gap bor. O'zbekistonni qumsash. Munira, mana bugungi kunda bizni bu yerdagi homiylarimiz sovg'a tarqasida shu uzoqdan kelgan va mana shu yerdagi ishlayotgan ayollarimizga kichkina sovg'a tayyorlashgan va siz mana shu bugungi konsertga bilet yutib oldingiz, ya'ni kirish huquqi bor mana sizga mana shu bilet bugungi homiylarimiz tarafidan. Ko'p rahmat, men kutmagan edim, rahmat. Yana kelaman bunaqa xudo xolisa imtiyoz qilsangiz. Xudo xolisa agar mana shunaqa bugungi konsert dasturida mana shu yerda homiylarimiz bor, mana shu homiylarimizga o'xshagan insonlar ko'paysa, albatta sizga o'xshagan insonlarni taklif qilib konsertimizni yana ham go'zallashtiramiz. Bajonu dil, bu yana bitta nima qilish, xursand bo'lish, bu sizlarni o'zbekistonliklarni ko'rib, hammani mana shu o'zi bizni xuddi bir kichkinagina O'zbekistonda yurganday bo'yapman. Chunki bu yerda juda ham odam millatini, o'zini, odamlarini, qardosh urug'larini sog'inadi. Albatta boramiz, kelamiz, lekin baribir ham kichkinagina mana shunaqa uyushtirish organizatorlarga rahmat. Ming rahmat. Ya'ni bugungi shu konsertni tashkil qilgan Asya Burgos, Sog'diyona Isroilova, mana shu hozir men aytib o'tdim, restoran Marakash Shuhratbek, mana shularni xizmati bu yerda juda katta va ularga rahmat deb qolamiz va albatta bugungi kuningiz yaxshi o'tsin. Mayli, birgalikda. Rahmat. Yaxshi dam oling. Rahmat. Salomat. Mana biz yana ko'pgina bu yerda ayollar kelyapti va biz hozir ular bilan ham suhbat qilishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Siz bilan tanishamiz. Mehriniso va qayerdan? Brooklyn. Long Island'dan. Bu ham ancha yo'l, ya'ni agar trafik bo'lmasa 1.5 soat, 2 soatda keladigan yo'l. Va siz bugun juda ham chiroyli va qo'lingizdagi mana shu sizga. Yo'q, keling shunday qilamiz. Bu gullarni mana shu yerda bugun mana shu konsert dasturini tashkillashtirayotgan insonlarga taqdim qilamiz, chunki ularni hissasi katta. Va siz mana shu bugungi konsertga kim muxlisiz bo'lib keldingiz? O'zbek artistlarini keldim. Anglagini yaxshi ko'raman ularni. Juda ham yaxshi ko'rasiz. Juda ham. Va men sizni bejiz tanlamayman.
Bilesiz mi beni nime gelip kıldı? Ben bana şu yerde hazır sizi uzaktan gördüm ve bana şu bugünkü güllerini görüp güdeyim havasım geldi ve bugünkü bana şu yerde tedbirde yine bir kaytarı ödemen homilerimiz tarafından biletler veriliyordu. Bana şu bugünkü konsert dasturiga sizde bilet yok benimce. Siz yok. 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 Çünkü korunu durdu. Eğer bilet olsa olamanı kırmanı gelgensiz. Lekigin, lekigin. Karayın. Bugün biz sizge bana şu bitti biletini homilerimiz tarafından takdim kılamız. Bakırıp da başa kılışıngız. Rahmat, rahmat. Salamat bolin. Kuningiz yaşasın. Rahmat, rahmat sizge. Salamat bolin. Mana qarang hozir uzoqdan bir chiroyli ayolimiz kelyaptilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi kelyapsizmi? Xush kelibsiz bugungi tadbirga, bugungi bayramlarga. Rahmat, rahmat. Sizlar yaxshimisiz? Sizni gapirishingizdan biroz shevangiz boshqacharoq. Qayerdansiz? Xorazmdan. Ay, mana Xorazmdan ekan. Qayerdan Xorazmdan? Xorazm endi Qoraqalpog'iston chegara Amudaryodanman. Amudaryo. Ya'ni Amudaryo deganda biz hamisha ko'zimizga baliqlar ko'rinadi. Mana shu diyordan ekanlar va mana bugungi shu kunda sizni ko'rdim uzoqdan. Kimni muxlisi bo'lasiz? Buni so'ragimam kelmadi chunki savolga javob o'z-o'zidan ma'lum. Juda ham yaxshi. Mana bugun yana bir marta takrorlayman. Bugungi bayramimizda xolajon. Mana shu yerda juda ham bir chiroyli ajoyib insonlarimiz bor, homilarimiz bor. Ular tomonidan mana shu bugungi kelayotgan insonlarni albatta hammasiga emas, ba'zilariga mana shu konsertga bilet taqdim qilinyapti. Va bugun mana shu konsert dasturiga sizga ham biz biletni taqdim qilamiz. Kirib tomosha qiling, dam oling. Dam oling va hordiq chiqaring. Rahmat. Kuningiz yaxshi o'tsin. Sog' bo'ling, ishlaringizga rivoj. Bundan ham keyin juda yaxshi ishlarning boshida bosh bo'lib yuravering. Mana xolajon siz hozir shuni aytyapsiz, lekin mumkin bo'lsa mana hozir shu bizni ko'rib turgan insonlarimiz bor. Mana shu yerda shuni tashkil qilgan homilarimizga tashakkur aytamiz. Mana shuni tashkil qilib, bizlarni mana shu hurmat qilib, mana shu konsertga taklif qilgan homilarimga chin ko'nglimdan kattakon rahmat aytaman. Va Amudaryo eng bir yaxshi taniqli rayonlardan Amudaryoni butun Amudaryolar nomidan ham alangalik salom. Sog' bo'lsinlar, ishlariga omad tilayman. Salomat bo'ling, kuningiz yaxshi o'tsin. Rahmat. Mana ko'rdinglarmi azizlarim, bugun anchagina insonlarni menimcha xursand qildik deb o'ylayman. Lekin meni qo'limda hozir ikkitagina bilet qoldi. Qani ko'ramiz, mana shu ikkita biletni sohibi kim bo'lar ekan? Qanday baxtli insonlarga bu taqdim qilinar ekan? Biroz kutib turamiz va albatta mana shu ikkita biletni sohibi topiladi. Aziz muxlislarim, men voyetimku sizlarga bu yerda hozir o'zimizga juda ham ko'p tanishlarimni uchratamiz deb mana bu yerda xalqimiz sevgan san'atkor Ortiqxotajonning qizlari Karomata Fotijonova turibdilar. Assalomu alaykum Karomata. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugungi kun muborak bo'lsin. Rahmat. Bugungi bayramlar bilan tabriklayman. Sizlarni ham yurtdoshlarimizga nima deymiz, salomat, besolit tilayman. Mana shu mana Amerikada bugun mana katta konsert keldik, mana ukam yaqinda keldilar, Zokirjon Otajonov. Xush kelibsiz. Rahmat bo'ling. Bunyodbekni konsertiga keldik. Mana yurtdoshimiz xorazmlik otamlarni eng yaxshi kenja shogirdlaridan, navara shogirdlaridan shularni qo'llab-quvvatlashga keldik. Xudo xolasa o'ylamagan konsert juda ham zo'r o'tadi. Xudo xolasa inshaalloh. Xudo xolasa. Qisamiz anchagacha kutib, mana kim kelsa biz ham shu qo'llab-quvvatlab turamiz yonimizda hamisha. Assalomu alaykum. Sizga yana bir bor xush kelibsiz. Shunaqa bir katta diyorga, Amerika deymizmi, nima deymiz, shunaqa bir go'zal diyorga xush kelibsiz. Va bugungi kunda sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Men bir narsani aytib o'tishim kerak. Bugun ertalab mana shu yerdagi mahalla yuseyda o'zbek tili bayrami nishonlandi. Va mana shu o'zbek tili bayrami nishonlanganda Zokirjon shu mahallaga, mahallaning kutubxonasiga o'z otalarining tarixi va ularning hayotlari to'g'risida kitob chop etilgan ekan. O'zbekistonda mana shu kitobni taqdim etdingiz. Buning uchun yana bir bor tashakkur aytaman va xush keldingiz deb qolamiz yana. Menimcha bayramda sizlarga mana hozir bu yerda ko'p
ki, kimi muhlisisiz deyip soru verdim. Bu soru nağırında oylayayım, bu soru vereyim. Çünkü sizler sanatkarlar ailesidir sizler. Ve oylayayım, Xudo xolisa bugün gün yaxşı ötedim. Allah'ım, inşallah. Rahmat bana. Bu nasip gereken, bugün bana bayram, üstüge, İstanbul Tül Bayramı. Atken izledik, o şey Tül Bayramı gibi uçraştık bana. Otamlarını 75 yaşlı yübileylerde kitap çıkarıldı, kitapla hediye kıldı. Bana bugün otamların kendi şagirdleri de yaş kurardılar rahmetli otam. Günah günü kanserdeki taşırı büyüdük opamla. Kitabı sakladım, şu kitapta yana bir kitap geldim. Şunu Bülent Bey'e nasipsi takdim kılamız. Prost yapılıp kanserdeki yaş ortadığı umudan çıralık. Çünkü yaş sanatkar. O maddeliğimiz sabırlıyla olmam bugün. Sizlerge ham kunni yaxshi o'tishini tilab qolaman. Albatta birgalikda bo'lsin bayramimiz. Mana aytdim-ku, bugungi kun juda chiroyli bo'ladi deb. Ketdik kamchilikka.